İqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzuridagi biznes va tadbirkorlik oliy maktabining 30 dan ortiq tinglovchilari UzAuto Motors kompaniyasining Asakadagi avtomobil zavodida bo'lib ishlab chiqarish jarayonlari bilan tanishdi. Kompaniya bosh direktori Boeing Anderson bilan ham bevosita muloqot qilishdi. Uchrashuvdan oldin tashrif buyuruvchilarning barchasi xavfsizligini ta'minlash maqsadida tekshiruvdan o'tkazildi. Shundan so'ng kompaniya bosh direktori bilan qizg'in suhbat bo'lib o'tdi. Unda turli masalalar, jumladan logistika, mahalliylashtirish, avtomobillarning sifati, tan narxini pasaytirish, ishlab chiqarishga KPI tizimini joriy etish muhokama qilindi. Shuningdek, uchrashuvda Chevrolet Tracker 2 va Chevrolet Onix avtomobillarining ishlab chiqarilayotgani haqida ham so'z bordi. Mehmonlar avtomobil yig'ish jarayoni qanday ketayotganini o'z ko'zlari bilan ko'rish maqsadida korxona tsexlarida bo'lishdi. Jarayon UzAuto Motors'ning sifat bo'yicha direktori Andrey Saldatov tomonidan tanishtirildi. Ular shuningdek butluvchi qismlar, avtomobilning salon qismi va o'rindiqlarga mo'ljallangan turli detallar ishlab chiqariladigan korxonalarning faoliyati bilan ham batafsil tanishdi.